to'ka tillo chiqyapti, tillo topdik deb qo'yib yuborsa hamma ko'raveradi-da. Bo'ladi, yomasan, sukraveteri, dalvet, dalvet. Dalvet, dalvet. Boboyizga dilxon qilayinchi. Qo'y bermasin. Bora gaplashib ko'ray. Qo'y beradi. 5000 da. Ha, buroyga qo'ydilar. Ha, 3 oyga qo'yadi. Baqlab buroyga qo'ydi. Nechun men patentga 15 ming to'ladi, buroyga. Yerda o'zi 1.5 2 metrga borgan paytali bo'lyapti-da, shag'al chiqyapti. Yerda 6 metr qavla bo'lmaydi. Yama tomala olib yurmay. Buru 20 ga buru 20 yama qavlyapti. 1.5 ga 1.5. Mana chunki gazet deb to'sib, metrdagi shag'al chiqadi. Agar shag'al chiqmasa, bundan ketadi. Uzozim 1 metr 50 mingga da. Bitonlar moshni qatibdi-mi?